siz yaxshi bilaveringda rasulullohni ham bir yahudiyga kampir qo'shnilari bo'lari degan rivoyatlar keladi har safar rasulullohni eshiklarini tagiga yuradigan yo'llariga axlat to'kib qo'yar ekan bir kuni keyin axlat yo'qligida axlat to'kilmadi hayron bo'lib qo'shnimga nima bo'ldikin deb yonlariga kiradilar kerganlarida kasal holatda yotgan bo'ladilar san mani ko'rgani keldingmi ey muhammad sanga shuncha aziyat bersam shuncha yomonlik qilsam shuncha yo'llaringga axlatlar <laughs> to'kib qo'ysam xavotir olib kirdim deganlar rasululloh sani shunaqa ulug' sifatlar bilan rahmat payg'ambari qilib yuborgan allohga iymon keltirib keltirdib siz yaxshilik qilaveringda qo'shniz yomon bo'lsa yaxshi bo'lavering to'polon qilsa yaxshi gap bilan boshqa bilan yomonlikni yaxshilik qilavering o'zi uyalib qoladi bu kuni